Mana nasib qilsa, mana bu qo'yga mana shu qo'zini oldiryapmiz. Xullas, qo'yni bolasi o'lgan. Mana shu qo'zini hozir oldiramiz. Oldin bolasi o'lgan edi bitta qo'yimiz, egiz tuqqan, 5-6 ta erta tug'adigan sovliq bor edi, mana ketdi. Eski usuldan foydalanadi amakimiz. Oldatering. Oldimi? Oldiradi. Sanjar. Ko'rgan ustida. Ha. O'zi tug'adi-da buni. Binasi yengan edi. Lekin qo'y oldi jonivor. Qo'y. Qo'y yalayapti, oldi qo'y. Qorin to'q ekanda qo'yni. Oldi. Debgina. Bu oladi, olmay qaytaveradi. Ama baylashga turmadi. Hozir mana buni qamab qo'yamiz. Sog'liq jonivor, mehribon ekan. 3 kun bo'lganda bolasi o'lganiga. Mana qo'zini jonivor bir deganda oldi.